bugun biz sizlar bilan operatsion tizimlar turkumidan linux operatsion tizimining dasturiy paketlari haqida gaplashamiz albatta linuxda dasturlarni o'rnatish ulardan foydalanish windows va macOS dan biroz farq qiladi shu farqlarni bu keling bugun bir ko'rib chiqsak albatta birinchi o'rinda biz kerakli tushunchalarni bilib olishimiz kerak ya'ni bizda repository, package manager degan tushunchalar paydo bo'ladi repozitoriy nima degani repozitoriy bu kutubxonalar yig'indisi degani ya'ni istalgan dastur bizda kutubxonalar ko'rinishida va o'sha kutubxonalarning ma'lum bir qismlarini yig'ib olish ko'rinishida amalga oshiriladi bu nima degani bilamizki windowsda yoki macsda dasturlar to'liq ko'rinishda keladi bizga ya'ni biz yuklab olganimizda misol uchun google hromeni internetdan yuklab olgan paytimiz bizga to'liq bitta dastur yuklab olinadi ikki marta setup uh, tugmasini bosganimizdan keyin dastur avtomatik ravishda o'zi o'rnatiladi va kerakli qadamlarni o'zi ko'rsatib boradi bu windows dasturning da o'rnatilish uslubi lekin uh, linuxda bu narsa tubdan farq qiladi linuxda bizda hamma narsa kutubxonalar ko'rinishida bo'ladi ya'ni biz biror bir dasturni o'rnatmoqchi bo'lsak mantiqan olib qaraganda operatsion tizimga kutubxona o'rnatgandek bo'lamiz u kutubxona o'ziga yana qanaqadir qo'shimcha boshqa kutubxonalarni talab etadigan bo'lsa o'sha kutubxonalarni ham qo'shib turib o'rnatish kerak bo'ladi windowsda alohida dastur bu alohida dastur dasturni o'rnatgandan keyin uni dastur ko'rinishida ishga tushiriladi u dastur keyin alohida o'zining kutubxonalariga ega bo'ladi bu kutubxonalarning hammasi program files papkasida joylashgan bo'ladi yangi dastur o'rnatayotgan paytingizda kutubxonalarning qaytalanishiga windows e'tibor qilmaydi tasavvur qiling siz misol uchun bitta musiqiy dasturni o'rnatmoqchisiz ikkinchi musiqiy dasturni o'rnatayotgan paytingizda musiqani dinamiklarga chiqarib beruvchi kutubxona kompyuterda borligi Windows windowsda e'tiborga olinmaydi va ikkinchi musiqiy dasturni o'rnatayotgan paytingizda xuddi shu kutubxona alohida program faylsida shu dastur uchun yana o'rnatiladi bunga misol qilib Winamp dasturi va amp dasturlarini keltirishimiz mumkin bu ikki dastur musiqiy dastur hisoblanadi va ular o'zlarining kutubxonalarini alohida alohida o'rnatadi bu juda katta kamchilikdir chunki kutubxonalar soni ko'paygani sari kompyuterda joy ham kamayib boradi linux esa shu muammoning yechimini topdi u qanday qiladi musiqiy dastur o'rnatmoqchi bo'lsangiz ya'ni uchta musiqiy dastur o'rnatmoqchi bo'lsangiz agar ularda umumiy kutubxona bo'ladigan bo'lsa aynan shu bitta kutubxona bir marta yuklanadi va bitta asosiy joyi o'rnatilgan bo'ladi va shundan keyin siz musiqiy dasturlarni yana o'rnatsangiz hamma musiqiy dasturlar bitta shu kutubxonani ishlatayotgan bo'ladi lekin bu narsaga erishish uchun biz bu dasturlarning hammasini bir yerda saqlashimiz kerak bo'ladi va shu bir yerga jamlangan kutubxonalar yig'indisi repozitoriy deyiladi repozitoriylar bilan ishlash albatta unchalik oson ish emas lekin biz uchun linux ishlab chiqaruvchi odamlar qulay dasturlarni o'ylab topishgan ya'ni bilamizki albatta biror bir dasturga boshqa kutubxona kerak bo'ladigan bo'lsa uni alohida alohida yuklab o'tirish kerak bo'ladi lekin bu juda sekin amalga oshiriladigan protsess o'shaning uchun linuxda dasturlarni o'rnatmoqchi bo'lsangiz siz birinchi o'rinda package manager ya'ni dastur paketlari menejerlarini o'rnatishingiz kerak bo'ladi u, u dastur nima ish uh, qilib beradi u dastur internetdagi kutubxonalarni o'rganib chiqib sizdagi kutubxonalar bilan tenglashtirib to'g'irlab chiqadi agar misol uchun sizda biror bir kutubxona yetishmovchiligi ko'rinadigan bo'lsa uning hammasi internetdan yuklab olinadi agar unday bo'lmasa dastur to'laqonli o'rnatilgan deb hisoblanadi dasturlarni yangilashda kutubxonalarni yuklab olishda pakeg menejerdan foydalangan ma'qul deb hisoblanadi keling shu dasturni qisman bo'lsa ham ko'rib chiqishga harakat qilamiz albatta birinchi o'rinda biz bir narsani tushunib yetishimiz kerakki dasturlarning hammasi deyarli uh, terminal dasturidan ya'ni linux operatsion tizimida istalgan dasturni terminaldan yuklab olgan ma'qulroq hisoblanadi birinchi o'rinda terminal oynasini ochamiz terminal oynasi ochilganidan keyin yani, biz birinchi o'rinda sudo apt update degan dasturni ter, komandalarni teramiz sudo haqida keyingi darsda bir biz yaqindan gaplashamiz lekin hozir bir narsani aytib o'tish kerak bo'ladiki sudo komandasidan keyin biz hamma amallarni administrator ruxsatlari bilan bajarayotgan bo'lamiz apt degan komanda bizda eng asosiy komanda hisoblanadi ya'ni shu bizda paket menejeri hisoblanadi ya'ni aptitude dasturi apt deb qisqartirilgan bizda hozir update amalini bajaradi bu nima degani bu degani apt dasturi hozir serverdagi yangilanishlarni bizning kompyuterimizdagi kutubxonalar bilan tekshirib chiqadi agar enter tugmasini bosadigan bo'lsak birinchi o'rinda bizdan parol so'raladi va keyin internetdan kerakli kutubxonalar haqida ma'lumotlar yuklab olinadi e'tibor berayotgan bo'lsangiz bizda get degan yozuvlar chiqyapti va bu yozuvlarning hammasi o'sha kutubxonalarni ya'ni internetdagi kutubxonalarni bizning kompyuterimizdagi kutubxonalar bilan solishtirilgan holati bo'ladi e'tibor bersangiz bizda oxirida packages can be upgraded degan yozuv chiqdi bu nima degani bu degani operatsion tizim bizda yangilanmagan uchta asosiy kutubxonalarni o'zida saqlayotgan ekan ularni yangilash uchun upgrade degan so'zni tersak bo'ladi ya'ni sudo apt upgrade bu komandani terganimizdan keyin bizda asosiy yangilanish amalga oshirilishi kerak undan keyin biz biror dasturni o'rnatmoqchi bo'lsak biz birinchi o'rinda sudo apt install deymizda ya'ni install o'rnatish undan keyin kerakli dastur nomini yozishimiz mumkin agar dastur nomini oldindan bilmasak biz uni search qilib qidirib topishimiz ham mumkin ya'ni internet orqali serverda xuddi shu dastur bormi yo'qmi shuni tekshirishimiz mumkin ya'ni xrom deb terib biz qidirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi e'tibor bersangiz bizda xrom degan dasturga oid juda ham katta ro'yxat chiqdi misol uchun bizda xrom gnom shell xromium xrom driver va yana boshqa boshqa dasturlar chiqib kelyapti bu nima degani bu degani bizning qidiruvimizga to'g'ri keladigan juda ko'p dasturlar bor ekan juda ko'p kutubxonalar bor ekan yoki misol uchun keling biz klementin degan dasturni o'rnatishga harakat qilamiz klementin dasturi bizda musiqiy dastur hisoblanib istalgan musiqiy faylni bizda uh, yangrab berishda yordam beradi keling shu dasturni o'rnatishga harakat qilamiz sudo apt install klementin o'rnatishga qo'yganimizda kompyuter bizdan juda kerakli ma'lumotlarni so'raydi e'tibor bersangiz bizda kompyuter birinchi o'rinda the following additional packages will be installed deydi ya'ni quyidagi ro'yxatda o'rnatilishi kerak bo'lgan kutubxonalar ro'yxati keltiriladi suggest the following new packages will be installed degan ro'yxat ham ko'rinadi the following new packages will be installed ya'ni bu nima degani e'tibor bersangiz bizda yuqoridagi ro'yxat bilan pastdagi ro'yxatning farqi katta yuqoridagi ro'yxatda bizda o'rnatilishi shu dastur ishlashi uchun o'rnatilishi kerak bo'lgan barcha kutubxonalar keltiriladi lekin pastdagi ro'yxatda bizning kompyuterimizda yo'q bo'lgan kutubxonalar ro'yxati keltiriladi agar biz hozir o'rnatish tugmasini bosadigan bo'lsak unda internetdan qirq uch megabayt arxivlar yuklab olinadi da, ya'ni dastur kutubxonalari yuklab olinadi dastur o'rnatilganidan keyin bir yuz o'ttiz uch megabayt joy egallanishi mumkinligi haqida ma'lumot yozilmoqda keling y nuqta tugmasini bosib enterni bosamiz va shunda dastur bizda kerakli hamma paketlarni yuklab olishni boshlaydi yuklab olingandan keyin kerakli paketlar ham dastur o'rnatilishni boshlaydi dastur o'rnatilganidan keyin biz bemalol shu dasturdan foydalanishimiz mumkin bo'ladi dasturdan foydalanish uchun biz menyularni ochib o'sha menyudan bemalol shu dasturni topib olishimiz mumkin mana bizda klementin o'rnatilgan klementin dasturi bizda musiqiy fayllarni dinamikdan yangrash uchun ishlatiladi umumiy olganda linuxning ko'rinishi aynan shunaqa ya'ni linuxda bajariluvchi har bir amal har bir ish ko'proq terminal orqali bajariladi biz qandaydir qulay ishlarni bajarmoqchi bo'lsak hammasini terminal orqali qilganimiz ma'qulroq mana bizda misol uchun fayllar dasturi ham bor albatta bizda ofis dasturi ham bor lekin baribir Linux ning asosiy yo'nalishi bizda terminal bo'lgani uchun hamma narsa terminal orqali bajarilgani ma'qul bo'ladi Clementine dasturini o'chirib yuborish uchun biz sudo apt purge komandasini teramiz Enter na bosganimizda bizda o'chirilishi mumkin bo'lgan dasturlar va kutubxonalar ro'yxati keltiriladi va asosiy o'chirilishi kerak bo'lgan paketning nomi ham keltiriladi klementin keling biz shu narsani amalga oshiramiz e'tibor bersangiz birinchi o'rnatilishdan ko'ra o'chirish paytidagi disk o'lchami farq qiladi boshida esingizda bo'lsa dasturni o'rnatish uchun bizga xotiradan bir yuz o'ttiz uch megabayt joy kerak edi hozir esa o'chirib yuborganimizda biz faqatgina o'n yetti megabaytni o'chirmoqdamiz bu nima degani bu degani linux ba'zi kutubxonalarni o'zida saqlab qoladi bu kutubxonalarni saqlab qolishdan maqsad klementinni o'rnatayotgan paytimizda aynan shu muammo ya'ni hammasini qayta yuklab o'tirmasligimiz bo'ladi misol uchun sudo apt install klimentin deb yozib turib enterni bosadigan bo'lsam yuklanadigan fayllar ro'yxati atigi to'rt megabayt bo'ladi buning sababi juda oddiy biz kutubxonalarni hammasini ham o'chirib yuborganimiz yo'q endi internetdan hammasini yuklab o'tirishning hojati yo'q shuning uchun ham biz qayta dasturni o'rnatayotgan paytimizda dastur ancha yengil bo'ladi bugun biz sizlar bilan linuxda dasturlarni o'rnatish dasturlarning o'zi qanday tuzilishga egaligini ko'rib oldik e'tibor berayotgan bo'lsangiz umumiy olib qaraganda linuxdagi dasturlar windowsnikidan uncha farq qilmaydi ularning asosiy farqi faqat o'rnatilish tartibida o'rnatilish tartibi tubdan farq qiladi keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr